ishlashlari ham juda ham yengil. Yo'q, bitta barmoq bilan ochsangiz bo'ladi. Qolgan paytda buni oyna bilan birga ochiladi. Yo'kida bemalol qolgan joylarga qarab qo'yib qo'yasiz. Ko'rayotganingizdek tashqaridan ichkari umuman ko'rinmaydi. Yopib qo'yganingizdan keyin blackoutda qorong'iligi ham zo'r ushaveradi. Issiqlik, ya'ni quyosh tushganda ham quyoshni nurini 100% gacha pashni to'sadi bunda. Issiqlikni ham ancha miqdorda qaytarib beradi. Konservatorni ham qo'ysa ham yozda ham juda ham yaxshi sovutadi. Tushunasiz? Buni ko'rayotgan bo'lsangiz, mana chiqamaydi, tepadan tushsangiz bo'ladi. Alohida bo'ladi. Tepasi ham alohida bo'ladi. Qolgan joylarga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Xonani, ya'ni svetini kontrol qila olasizlar bemalol. Bemalol ko'tarasiz. Oynadan ochilgandan bemalol tushirasizlar. Juda ham yaxshi bo'ladi. Ko'rsangiz bo'ladi.